Abdullah ibn Mesud radıyallahu anhu yeterler ki kim de kim Allah subhanahu ve ta'ala'dan başkasiga dua kılıp öledigen bulsa cehennemge kirediler. Kim de kim Allah'tan başkasiga dua kılıp dua kılışligi hayatını ahirede bulsa ve o Allah'ını yalgız özüge 50 yıl ibadet kısa ve ölüşlügiden aldın Allah'tan başkası ki bir madde dua kıladigen bulsa onu amalini hammasi bekar bulup onu cehennemge kirişlige sebep buladı. Dehalen nara digen de bazı bir alimle yetişedi ki maşitte ebedi sıfatı da ve mangulik sıfatı da kred edip ziyade kılınadı manası da deyişedi. Sebebi Allah subhanahu wa ta'ala itedi ki innehu men yushrik billah faqad harramallahu aleyhi l-cennah ve ma'wahu n-nar ve ma liz-zalimine min ansar. Kimde kim Allah'a şirk keltirse Allah subhanahu wa ta'ala unga cennette haram kılıp unga dozakı cehennemi joy kılıp tayyarlab koyadı. Cennet unga haram bugan adam sözsüz abadi dozakta kaladı. Qanchalik chiroylik yaxshi amallar qilgan bo'lsa ham Alloh subhanahu va taolo aytgandek va qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Ularni qilgan amallarni oldiga keldikda va uni bir to'zondek yo'q qivardik. Sababi Allohdan boshqasiga bo'lishligi uni butun amallarini hammasini botil qilishligiga sabab bo'ladi. من مات وهو يدعو من دون الله ندن دخل النار. Bu dalolat qiladi ki 5 vaqt namoz o'qib va ibodatlarni qilib shu bilan birga qabrlarga borib ana shu qabr egalaridan menga dunyoni oxiratda yaxshiliklarini bergin, bola bergin yoki shunga o'xshagan o'zi umidvor bo'lgan narsalarni Allohdan boshqasidan so'rashligi bu qilgan amallarini hammasini botil qiladi. Alloh aytadiki, Nabiy sallallohu alayhi va sallamga aytadiki, la in ashrakta la yahbatanna amaluk va la takunanna min al-khasirin. Agar Allohga shirk keltiradigan bo'lsang, amaling hammasi bekor bo'lib va qiyomatda xusron, abadiy ziyon ko'ruvchilardan bo'larding dedilar. Deydi. Demak, bu tepada aytilgandek bobga munosib va haqiqatda har bitta mu'min shirk keltirishlikdan va mushrikni darajasiga yetib dunyo oxirat xasoratiga yo'liqishlikdan saqlanishlik kerak bo'ladi. Va muslimin an jabirin anna rasululloh sollallohu alayhi vasallam qol man laqiyalloha la yushriku bihi shay'an dakhala al-janna va man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Kimda kim Alloh subhanahu va taologa unga hech narsani shirk keltirmasdan yo'l qadigan bo'lsa jannatga kiradi. Va kimda kim Allohga yo'liqqan vaqtida unga shirk keltirgan holatda yo'l qadigan bo'lsa jahannamga kiradi dedilar. Bu hadisning qisqacha ma'nosi kimda kim Alloh subhanahu va taologa shirk keltirmasdan qancha gunoh qilgan bo'lsa ham mana shu dunyodan tavba qilmasdan o'tgan bo'lsa ham shirk bilan shirkdan salomat bo'lib o'tadigan bo'lsa, u Allohning ixtiyori va mashiyasida bo'ladi. Xohlasa uni dozoqqa solib azoblaydi, jazosiga yarasha va xohlasa uni gunohini kechirib, to'g'ri jannatga kirgizadi. Demak, mu'min odamning Allohga muvahhid va tavhid bilan yo'liqqan odamni oxir ma'oli, oxir natijasi jannatga bo'ladi. Oxir natija tavhid egasini oxiri jannatga bo'ladi. Orada bir do'zaxda kuyishlik bo'lsa ham, lekin bundan bu ma'nodan o'ylanmasinki, do'zaxga kirishlik oddiy narsa ekan, bu kirsak ham oxir borar ekanmiz-ku bar bir deb. Bir kuni mana shu dunyoni 1000 kuniga to'g'ri keladigan oxiratni kunini yengil salashlik kerak emas. Ammo kimda kim qancha yaxshi amallar qilsa ham, lekin Allohga yo'liqqan vaqtda
unga shirk keltirgan holatda yo'liqadigan bo'lsa, uni boradigan joyi do'zax bo'ladi va ana shu do'zaxda abadiy va mangulik holatida qoladi va bu tepadagi oyatlar va o'qilgan hadislar bobga munosibki, har bitta mu'min la ilaha illalloh kalimasini aytib va uni tahqiq qilib ro'yobga chiqarib, butun ana shu la ilaha illalloh kalimasi talab qilgan amallarni qilib va qaytarilgan narsalardan qaytsa ham o'z iymoniga e'tibor berib va har doim saqlanishlikda va ehtiyotkorlikda bo'lishlik kerak. Sabab bu shirk eng shayton eng birinchi bandani yo'liqtirishlikka harakat qiladigan amallardir. Tepada aytganimizdek Ibn al-Qayyim rahimahulloh aytganlarki, bandaga shayton 6 yo'lli birimini ham kiradi. Shu 6 yo'lli eng birinchisi bandani shirkka yo'liqtirishlikka harakat qiladi. Agar shirkka yo'liqtirishlikka muvaffaq bo'ladigan bo'lsa bo'ldi. Undan nariyog'iga u shaytonlarning biri bo'ladi. O'shani askarlariga aylanadi. Undan keyin hadis va la haraj, xohlagan gunohini qilaveradi u yoqqa. Shuning uchun bu gunohdan, bu kechirilmas bo'lgan bir gunohdan iloji boricha saqlanishlik, uni kattasiyu kichkinasidan salomat bo'lishlikka va unga olib boradigan sabablarni o'tgan darsda aytganimizdek, sabablaridan ham salomat bo'lishlikka harakat qiladi. Shu bilan bugungi darsimiz nihoyatiga yetadi inshaalloh. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Allohumma salli ala Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.